2018 yilda ishlab chiqarilgan, tayyor kreditli. Qiziqarli narsa aytayim, 5 yilga olib, 2,5 yilini to'lab qo'ygan, 2,5 yil kredit qolgan xolos. Boshlang'ich to'lovi ham вообще arzon. To'rtta yumshoq baloni, bonusga komfort firmani ham qo'shib berasiz. Ishini qilib yuraveradi kredit to'lagan. Ho'p, injektor metani bor ekan, чехол, полик, коврик, monitor egasini o'zidan. Qiziqarli joyi, dehqonni o'zidan pul zarur bo'lgan xonasi sotib yuboryapti. Ho'p, 90 talik metani, запаска si o'rnida, holati yaxshi, шумка mumka bo'lmagan. Avvalda пятно lari bor ekan, endi kelsalar ham ustida tekshirtirib olasizlar, lekin 2100 dollar deyapti, yana bir qator o'zi bilan kelishasizlar. Ho'p, 1.5 motori, gidravlika обвес, konditsioner, injektor metani, hamma yo'g'i joyida. Narxi 2100 dollar, egasini o'zidan, 2,5 yil kredit qolgan, вообще arzon. Oylik to'lovi ham xudo xohlasa sizga tushadi. Layk bosib, obuna bo'lib, ekranda aloqasiz ko'rasizlar.